Assalomu alaykum. Mana yana keyingi uylarimizdan boshladik. Sofmed Buxoro shahrida joylashgan 3 xonali uylarimiz. Ko'p qavatli uylarni 3-chi etajda joylashgan 83 kvadratli uyimiz. Marhamat, tomosha qilishlaringiz mumkin. Bardonadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Mana bu banyasi, sanuzellari, mana bu yerda mana oshxonasi, devorlari buni ham aboy bo'lgan, katlar qo'yilgan. Oshxona mebelini o'zlaringiz olib kelasizlar. Ko'pchilikni talab va istagiga binoan yaxshi-yaxshi uylardan chiqaryapmiz. Mana bu katta xonasi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Tepa gipsokarton zo'rlardan urilgan, devorlar aboy qilingan, ataplenalarni ham zo'rlardan qo'yilgan. Marhamat, bitta-bitta like'ni bosib ko'raveramiz akalarim. Joylashgan 5 qavatli uyimiz, 83 kvadrat. Ekran yuzidagi nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar, kelishilgan holda sizlarga beriladi. Mana bu alohida xonacha qilib qo'yilgan, o'zlaringiz narsalaringizni qo'ysangizlar ham bo'ladi. Kaksiklatchada maydagina uycha qilib qo'yilgan, mana bu ham bitta xonasi, mana balkoni ham bor. Video davomida hozir balkonini ham ko'rasizlar aka-ukalarim. Buxoro shahardan uylar kerak bo'lsa ham bemalol reklama xizmatlari bo'lsa ham kommentariyada telefon raqamlarimni qoldirib o'tib ketaman. Reklama berishlaringiz ham mumkin. Mana bu balkoni Akfa plastlardan qo'yilgan uyimiz juda shikarni taxlangan. Bemalol bir oila yashaydigan uylarimizdan. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Kommentariyada izohlaringizni kutib qolaman aka-ukalarim.